Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana va'da berganimizdek, 2-mart sanasida biz Oliy sudda bo'lamiz degan edik. Hozir prosesdan chiqdik. 2,5 soat davom qildi proses. Lekin juda ham zo'r bo'ldi. Sudga biz iltimosnoma kiritgan edik. Ushbu sud jarayonini video, audio kuzatuv asosida o'tirishini sudya bizni iltimosnomamizni qisman qanoatlantirdi. Sud jarayonida audioga ruxsat berdi. Ushbu holatlarni barchasi audio yozuvlarga yozib olindi. Lekin men to'g'risi bunaqa sudni olib borilishiga bu respekt zo'r. Haqiqatan sudya 10 tom delani ayblanuvchini iltimosnomasi asosida birma-bir taftish o'tkazdi. Hozir mana Rozimovni o'zidan ham eshitamiz. Rozimov har bir holatni keltirib berdi. Endi lekin hali sud yakuniy qarorga kelmadi. Tanaffus e'lon qilindi. Ikki har bir holat aytib o'tildi. Rozimov, nima deysiz bugungi bo'lib o'tgan suddan? O'zingiz qoniqdingizmi sud jarayonidan? Sudda ya'ni sizni bergan iltimosnomalaringiz, sud tomonidan ishni olib borilishi qanaqa bo'ldi? Avvalambor sud yaxshi kayfiyatda o'tdi, qoniqdim. Haqiqatan ham bugun bo'lib o'tgan sud majlisi, bu sud majlisi birinchi instansiya Nukus harbiy sudida bo'lgan. Xuddi shunday protsess hozir endi bo'ldi. Mana xuddi mana shu ish bo'yicha menga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi bo'yicha dastlab birinchi instansiya, keyin apellyatsiya instansiyasi, kassatsiya instansiyasi, takror kassatsiya, yana apellyatsiya. 5, bugun kassatsiya instansiya. 6-chi marotaba 6-chi instansiya sud ko'ryapti, 6-chi instansiya. Shu 6ta o'tkazilgan 6ta instansiyani 2tasida haqiqiy sud jarayoni bo'lib o'tdi. Birinchisi birinchi instansiyada Nukus harbiy sudda bo'lib o'tgan bo'lsa, ikkinchisi mana bugun 2-martda shu soat 16:00 dan boshlanib 18:30 da yakunlangan. 2,5 soat davomida xuddi siz aytganingizdek, mana guvoh bo'ldingiz, audio yozuvlarga olindi. Shu jinoyat ishi boshdan oyoq taftish qilindi. Taftish jarayonini har birini shu raisiy qiluvchi O'tayev bitta-bittalab o'sha haqiqatdan ham shu noto'g'ri qilinganligini o'zi tasdiqlab o'tdi. Bu audio yozuvda ham ko'rsatib o'tildi. Endi mana xudo xohlasa endi natijasi uchun mana bir hafta tanaffus e'lon qilindi. Buni natijasini endi birgalikda shu bir haftadan keyin kutib qolamiz. Lekin haqiqatan ham jinoyat ishi bugungi sud protsessi jinoyat protsessual kodeksi talablarini mos ravishda raislik qiluvchi tomonidan olib borildi. Endi olib borilgani yaxshi. Endi hozir ham aytib o'tdim, yana takrorlayman. 6ta protsess bo'lgan bo'lsa, shuni 4tasida umuman jinoyat protsessual qonun normalarini amal etilmagan. Bu ichkarida ham aytildi, bu nimalarni o'sha yuqori instansiyani, quyi instansiyaga, ya'ni kassatsiyani apellyatsiya instansiyasi tomonidan bajarilmaganligi ham mana audio yozuvlarda ham to'liq aksini topdi. Sud jarayonida ham to'liq nimalarni asoslar bilan keltirib, jinoyat ishini o'rganish jarayonida ham isbotlab berdik. Hammasi haqiqatdan ham isbotlanganligini O'tayevni o'zi ham shu yerda ko'rsatib o'tdi. Endi buni hammasini keyingi sud majlisida nima bo'lgandan keyin nima bo'lishidan qat'iy nazar, ayblov bo'ladimi, oqlov bo'ladimi, haqiqiy faqat bizga adolat qaror topib, agar men aybdor bo'lsam, aybligimni chiqarib berishsin. Agar oqlanadigan bo'lsam, nimaga oqlanganligimni asoslab berishsin. Men adolat tarafdoriman. Boshqa narsa undan kerak emas. Agar o'sha ayblov bo'ladimi, oqlov bo'ladimi, buni nimada jarayonda yana qilib davom ettiramiz. Rozimov, sizga savol qarang. Biz apellyatsiya instansiyasida qatnashmagan edik, holatlardan bizga xabarimiz yo'q, lekin sizni o'sha ajrim hukmlaringiz bilan tanishdik. Apellyatsiya instansiyasida ham xuddi siz hozirgi sud jarayonida bo'lgandek, iltimosnomalarni kiritib, ya'ni o'sha taftish ishlari olib borildimi apellyatsiya instansiyasida? Apellyatsiya instansiyasida ham xuddi mana shunday taftish o'tkazilishi bo'yicha iltimosnoma kiritganman, lekin iltimosnomam qanoatlantirilmagan, jinoyat ishi bizni ishtirokimizda taftish qilinmagan. Taftish qilmasdan o'tkazilgan. Uni bitta asos bergan, o'shanda nima Jamshiddagi raislik qiluvchi nima bilan asoslagan jinoyat ishini hujjatlarini olgansan, o'rgangansan, buni yana taftish qilishni apellyatsiya instansiyasi lozim topmaydi seni ishtirokingda degan. Vaholanki jinoyat protsessual kodeksida har bir instansiyada jinoyat ishini hujjatlari tomonlar ishtirokida taftish qilinishi shart ekanligi ko'rsatib berilgan. O'sha qoidalar ham apellyatsiya instansiyasi tomonidan 2 marotaba buzilgan. Men hozir sud jarayonida guvohi bo'ldimki, ya'ni ekspertizani xulosasi. Ya'ni sizlarga nisbatan olib borilgan tergov davrida o'sha ruchkalarni olinishi deymizmi yoki bo'lmasa Rozimovni kompyuteri printeridan chiqarilgan shu qog'ozlar, ya'ni u bevosita o'sha tergovga aralashgan degan holatlar ekspertizada o'z tasdig'ini topmaganligi ma'lum bo'ldi. To'g'rimi? To'g'ri. Bu holatlar nimaga apellyatsiya instansiyasida ochilmadimi shu holatlar? Ochildi. Bularni men bitta-bitta keltirib bergan bo'lsa ham apellyatsiya bularni umuman inobatga olmadi. Bularni o'z fikrini bildirmadi.
Az bu aytganimda boja soxta ma'lumotnomani o'sha prokuratur tomonidan kiritilganligi isbotlangan bo'lsa, apellyatsiya buni havoda qoldirib ketyapti. Bunga munosabat bildirmayapti hech qanday. Men shunday mana olinib shuni printer chop qilinmagan degan ekspertiza xulosasi, uning imzosi Ro'ziyev tomonidan qalbakilashtirilmagan degan ekspertiza xulosalari to'g'ridan to'g'ri turibdi. Lekin apellyatsiya bunga muhokama qilmaydi. Shunday ko'rsatmasdan o'tib ketyapti-da. Boram demayapti, yo'q ham demayapti. Unga munosabat bildirmayapti. Eng yomon narsa-da bu. Men hozir kuzatdim. Şu kasasiya instansiyasida sizni har bir keltirgan holatlaringizni birma-bir o'qib eshittirgan holatlaringizni sudya sinchkovlik bilan birma-bir tekshirib o'tiryapti. Ya'ni sizdagi bor hujjatlar bilan o'sha delada turgan hujjatlar bilan solishtiryapti, har bir varag'igacha o'qib eshittiryapti, to'g'rimi? To'g'ri. Uning ichida ya'ni sizni aytayotgan narsalaringiz mana shundaymi desa, sudya o'qib, "Ha, shunday." Shunday. Siz bundan qoniqdingizmi? Qoniqdim. Shu yillarni har birini sudya tasdiqlab o'tdi, shunday, shunday deb. Uning uchun rahmat unga. Men o'zim ham haqiqatdan mana shu sud jarayonini kuzatdim, jamoatchilik nazorat sifatida kuzatdim. Lekin sudyani ishni ko'rish menga yoqdi. Haqiqatdan. Endi sudya qanday qaror chiqaradi, bu vaqt bilan bog'liq masala. Lekin hozir har bir holatni, har bir dalil o'sha bo'lib o'tgan holatlarni birma-bir tekshirishi bu albatta yaxshi. Demak, adolat shu o'rtada yuribdi. Xudo xohlasa biz u adolatni tutamiz. Inshaalloh. Adolat shu o'rtada yuribdi, biz bu adolatni tutamiz. Yurtdoshlar, biz sizga bu sud jarayonini yakunini ko'rsatib beramiz. Men bir narsaga amin bo'lyapmanki, ko'p bor aytaman, yurtdoshlar, har biringiz o'zingiz bilan bog'liq bo'lsin yoki kimnidir jinoyat ishi bilan bog'liq bo'lgan holatlarga buning uchun sinchkovlik bilan har bir holatlarni asoslab berishingiz kerak. Sud nima organ? Sud sizni bergan faktlaringizni yuzaga chiqarib beradigan organ. Hozir mana Ro'zimovni tayyorlangan hujjatlari bo'yicha men ko'rdim, haqiqatdan yaxshi tayyorlangan. Men advokatlarga ham bu masalani tavsiya qilib qolardim. Mana shunaqa yaxshi tayyorlanib, o'zlari bilan bog'liq bo'lsin, himoyasi ostidagi shaxslar bilan bog'liq bo'lgan ishlar bilan ham mana shunaqa yaxshi tayyorlanib turib, sudni oldiga birma-bir tashlasa, men o'ylaymanki, adolat yuzaga chiqadi, to'g'rimi? To'g'ri. Adolat uchun kurashish kerak dedik-ku. Kurashamiz. Demak, bu ishi yakunini biz sizga yakunlangandan keyin xabar beramiz. Rahmat bo'lmasa kutamiz. Rahmat. Xo'p, yaxshi.